Bitta chiroyli narsa. Ya, bo'lmadi, to'xtab turing. Hurmatli do'stlar, Quvani центр ida shu Tolmazordan tushishda svetoforga yetmasdan o'ng qo'lda hammaga dam kafesi ochildi, do'stlar. Damdam kafesi shu yerda ekanda. Assalomu alaykum aka. Bizni Damdam kafega xush kelibsiz. Nima xizmat? Hurmatli quvaliklar, Dam kafesida nimalar bor deganlar uchun Quvada 3 4 5 6 kafega Dam kichkina bo'lgani bilan kichkina joyda juda ham katta tam. Kelasiz, yeysiz, bahoni siz berasiz. Do'stim, kelasiz, mana tovuq go'shti, souslar va salatlar bilan non, choy ichida tovuqli burger 20 ming so'm. 20 ming so'mga bitta kola beradi xolos, do'stim. Damdam Королевский 18 ming sirli retsept asosida. Bu nima degani? Ta'mi umuman o'zgacha, do'stim. Keyin tovuqli bemalol maza qilaverasiz, do'stim. Kelaverasiz, keyin qora kofe, oq kofe, ana shu orzuyuzdagi kofelar, kapuchinomi, mana shu yerda bor. Uchrashuvga chiqish kuni bo'lsa, sekin kelaveradi, do'stim. Like bosamiz. Bang bang, Dam kafesiga.